Sonra hamma sizlar bilan xuddi sizlar bilan bugun yana Black Rush atamiz. Tak do'stlar, bugungi videomiz ofitsialni sizlar sog'ingan tuning show jigarlar. Bugun orqamda turgan Ford Mustang, Shelby bo'lsa kerak bu aytgancha. Shelby GT 500 yanvar. Bo'lish kerak, adashmasam. Da, Shelby. Chunki Ford boshqacha yig'gan, bu Shelby bo'lish kerak, aniq. İlon mu? Kobra? Da, Shelby, konechna. Endi sizlar bilishingiz uchun aytdim deb. Bo'lmasa-ku, men o'zim bilardim. Ta do'stlar, xullas, bu mana ikkinchi akkauntimdagi Black Paz'dan kelgan mashina deb hisoblanadi bu. Black Paz'dagi Mustang. Eng qizig'i menga shu bo'ldi. Buni bilsanglar, ikkinchi mashina ham bor edi. Qarang, sizlarga mana shu yerda ko'rsataman. Black Paz'ga o'tsanglar 32 kun bor. Hozir olsanglar ham kamida kuniga 2 ta qilsanglar ham uspet qilasizlar. Ya'ni bugun mana shu McLaren SLR Mercedes. Bu menga vobshe yoqmadi. Ishonib, narigi akkauntda ham yoqmadi. Rinokka borib o'tirmadim, sotib yubordim. Bugun ko'rdingizlar 19 million pul bor. Nimaga desanglar, men ko'p mashinamni go'sga uchirib yubordim, sota olmadim. To'g'risi, men bitta unikani bitta mashinam bor edi, bilsanglar 18 millionga olgandim. O'sha mashinani ham mana mana shu mashina menda bor edi, esingizda bo'lsa ko'p videolarda ko'rsatgandirman, lekin tuning shows chiqmagan buni. Xullas, bu mashinani 18 millionmi shunaqalarga olib yoki 16 mi 16 yoki 18 millionga Ahmad Boydan olib olib qo'ygandim. Kerak bo'ladi buni vobshe sotmayman deb. Bilmayman, asablarim vobshe ta o'ynab ketdi deb ko'p mashinamni go'sga uchirib yubordim, o'sha McLaren Mercedes'ni, keyin oldingi Black Paz'dagi Formula 1'ni, Matiz'ni, Matiz Sport'dan Sport Plus'ni hiç kim olmadı. Renault'ka bunu alıp alırsam 7, 5, 8 deb yotibdi. Çünkü nimaga pachimu deb turibman. Mesela sporti bor, pneuma bor, gidrasi bor, boshqasi bor. Hammasi, hamma narsasi bor deb turibman. Aytadi probega 6000 yurgan, tuda suda. Aytdim, hech sizlarga bo'lmasin, qo'yinglar dedim, 7 millionga ko'z kuchvordim. Shu shunaqa qilib menda hozir pulni yig'dim. O'zimda sotmaydigan, o'zimga yoqadigan mashinalarni bugun tuningi bo'ladi. Ya'ni bu Mustang vobshe sotmayman. Bu pulni men bir kunda bonusni topaman, buni pulni tuningga, pulni ham topaman. Vobshe men uchun bu nezash to'p ketadigan pul bo'ladi. Shuning uchun buni sotmayman. Vobshe turadi menda bu mashina. Mustang bo'lsa, tak. Shunda birlisiz vasheta zo'r, haydashga ovozi ham zo'r. Stage 1 bo'lsa kerakdi. Mana bu tarafda garajda vobshe hech kim yo'q. Hech kim olmagan. Wow, bitta odam olgan ekan. Так, ko'rinish o'sha radnoy, o'sha deb radnoy versiya mana. Vinil o'zining radnoyi bir litsa, aha bo'pti. Karoche, bunga hozir arzamas yetamiz. Biz birinchi arzamas tarafga qarab haydaymiz, o'sha yerda sport qo'yamiz bunga. Keyin esa tuning detal, tuning detal menimcha aniq bunga yo'q bo'lsa kerak. To'xtaylar. Oldin yo'q, mayli ketdik o'sha joyga. Hozir kallishab qoldi. Yuzniga birinchi boraymikan deb o'ylagandim. Yo'q, o'sha yerga ketdik-ku. Ford Mustang Eleanor. Aha, bo'ldi. Farq yo'q. Men anaqa tortishib o'tirmayman. Slang to'g'ri-da, o'yinniki to'g'ri. Tuning wash uzuni maksimal tezligi 262 ga chiqar ekan. Har bitta detal ha 99 mingdan, ya'ni 100 ka. Bonusi bizada 500 ga ketar ekan shunda. Qaranglar, men bitta narsaga qiziqib turibman hozir. Men shu paytgacha mana shu tuningga, sport anaqalarini hech o'qib ko'rmagan ekanman. Seriyoz o'qigan bo'lsam ham esimda qolmagandi. Hozir qiziqib qoldim. Qara, differensial tormozi, turbo nadu. Turbo
Nadu dvigatel magnetatel. Rahmat, tushunarli. Tak, endi nitro 99000. Hozir buferga e'tibor berib turinglar. Hozir o'zgarib ketishi mumkin. Qaysidir joyi o'zgarishi mumkin. Yo'q, o'zgarmaydi degan. Yo'q, normal chotki bo'ldi. O'zgarmadi. Launch control 900 coin ekan. Oho. Launch control ham normalni foydasi beradigan narsalardan bittasi. Tak, sport qo'yildimi? Da, sport qo'yildi. Endi buni tezligini hozir o'lchab ko'ramiz. Qanchaga chiqar ekan? Oldimga chiqib qolmanglar, iltimos. 338. Aha, понятно, bo'ldi. Endi kimda chiqib qolsa ham farqi yo'q. 338 normalni Black Pass'dagi menga yoqadigan mashinalar ichida ikkinchi mashina hisoblanadi. Bu Black Pass'dagi. Ya'ni birinchi Lamborghini Diablo bo'lsa, u 368 ga chiqadi. Bu 338 ga chiqadigan Ford Mustang Eleanor. Vashita zo'r. John Wick versiya, vashita zo'r mashinalardan bittasi. 800 nomer bor ekan akkauntda, o zo'r. Ta, diska tuningga ham keldik. Clippers, yo'q, Clippersga tegmaymiz hozircha. Diska, agarda diska qo'ysakchi. Yo'q, menimcha o'zining radno diskasi yaxshi. O'zining radno diskasi yetadigan. Diska rangini qora qilib qo'yamiz, chunki mana bu yerda mashita mana bu narsasi o'zgarmaydi ekan, shu joy zo'r ekan. Mavkalar, zo'r, mashita zo'r. Shunaqa bo'lgani yaxshi ekan. Tak, endi Clippers buni pasaytirish shart. Pasaytirmasak bo'lmaydi. On to'qqiz yigirma mashina mana bo'lsa kerak. Tak, balonni kattalashtirish yo'q. Agar pneuma qo'yganda 510 mingga qo'ygan bo'lar ekanmiz. Ye. Pasaydim bu. Pasaytdi, bo'linib, endi bilinishi boshladi. Endi sal normalni bo'ldi mana. Tak. Normalni bo'ldimi deb ko'rtibman deb hozir normalni bo'ldim va prosta video uchun men bunaqa narsa qilib turganim yo'q. Men o'zimni masalan ertaga haydab yurgan paytimda shu bilmayman, qanaqadir bo'lib qoldi, musor bo'lib qoldi, tuda bo'lib qoldi, tuda bo'lib qoldi degan gapni aytmasligim kerak edi. Mingandan keyin bu haydagandan keyin yoqish kerak bu odamga. Chunki 3 yildan beri o'ynab yurganimdan biri men uchun eng qiziqli narsa bu mashinalar. Mana shu turgan mashinalar qiziq. Mana bitta robotasi, mana bu chatda nima bo'lyapti, kim menga go'shtini yuvyapti, kim onasidan so'rayapti. Kuzov emas, mashinalar kuzov. O'sha mashinani haydab turibmanmi? O'sha mashina menga yoqish kerak. Yoqmadimi? U mashina 18 millionga olgan bo'lsam ham 7 millionga uchirib yuborishmi? Men 7 millionga uchirib yuborishni tanlayman. Yoqmayaptimi? Sotaman. Rinokka borsam, tuda-suda u latta gaplarni gapirayotgan odamlarga, yo'q, sani ko't u sani mana bu oyoqlaring, ko'tingni, o'zingni palchiq miyang ko'tarib turgandan ko'ra, men go'shtga uchirib yuborgan kerak deb go'shtga uchirib yuboraman, deyman. Shunaqa qilgan yaxshi. Chunki yerga urib turgan odamga hech qachon mashinalaringizni bermanglar. Kimdir yerga urdimi? O'zingni yerga urdimi? Nihuya, pashol net truyla, pashol u senga million berib qo'ygan bo'lsa. Yaxshi, asabiylashmaymiz. Tak, do'stlar, vashita bilmayman, qanaqadir zo'r yoqqanday bo'ldi. Endi tonirovka qo'ygandan keyin rangini salgan o'zgartiramiz. Veniliga tegmaymiz. Rangini sal o'zgartirgandan keyin yoqib qolsa kerak deb o'ylayapman. Yoqmasa ham yana kelib ketaveraman videodan tashqari. Kelib to'g'rilab ketaveramiz. Ana endi biza boradigan joyimiz bu Yujniydagi tonirovka turniga ketdi. Go. Tak, jigarlar, keldik tonirovka. Tak, 10%mida? 8% ham bo'ladi. Orqaga full uramiz. Full, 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 full. Tak. Endi rangi.
Tak, agarda biz vinilimizni vinil buni qo'yib olmaydi. O'zi radno vinildan qo'yib olmaydi. Agarda buni o'chirib olsanglar, lekin mana bunaqa bo'lsa, xuddi vashi bo'lar ekan va. Lekin yo'q, o'ziniki yaxshi. O'ziniki yaxshi deb o'ylab turibman. U qizil ham vashi turar ekan, lekin ha. Tak, bitta narsa o'ylantirib turibdi, to'g'risi qora kiyim kelib turibdi. Qora vashi deb o'ylab turibdi, to'g'risi. Damek tarihte bol tuttu. Lakin John New girsesi kül renkten sar kararağıdı. Lakin John New körme gelmezdi yani her şey bop gitti. Kö vakti bop gitti. İli kızıl Maruf Hoca'nı Telegram'da koy körgenim kızıladı. O şey engem kayıp gitti vakti. Kızıl yem zor tuttu bankayla. Lakin keyingi safar qora qilamanman. Vinilni o'chirmadim. Viniliga tegmadim. Tak zuki. Aynan shuni qo'yamiz. Tak endi svetni far. Svetni far qora oldingida shu qora qilib qo'ysak masalan. Mashina qilib qo'yamiz. Vashi skromni bo'ldi. Farani oldi fara menga yonish qiziq emas. Dani fara stroboskop yo'q, bula kerak emas. Mana qaranglar, vashi. Kimlar tutmayapti? O, BMW fanatlari-ku. Banditchalar. Tak, qanday? Zo'r bo'ldim, menga vashi ketyapti. Vay dad, vay dad. O'zimizda ham Danat servis ham mashinaga GTA 5 RP'da mashinaga mashina olibdi. Mustang'ga o'xshaydigan, lekin GTA versiyasi olgan. Biz ham mana chotki tuninga bo'ldi uje ham. Fotosessiya qilib yuboramiz mana hozir. Kamidit kuy. Tiqilib o'la yo'qol betdan, beting kursin. Mana oldidan kimdir tiqdi man. Vay vay. Mana yapti. Yeba prodaysh. Ne prodayam. Napa. Ne. Napa. Ne prodam ne. Yaxshi. Tak, biroz kutamiz keyin. Tak, yaxshi do'stlar, tuning videosini tugatdik. Endi sizlarga nomer bu mashinaga nomer olamiz va sizlar nomerni qayerdan olishimni ko'rasizlar. Lekin mashina vashi skromni bogatti Dominik Toretto bo'ldi vashi. Ketdi endi vashi mazak qaydiman lekin mashina. Bosishi ham vashi ta boru. Meni mashinamga ortiqcha baho berma. Deydi-ku. Şuna kadar mıdır yok ki bundan battır mı? Tek nomer asaba yok no. Nima deysizlar, hozir botda nima qilayman? Nomer olmasdan ketayinmi? Pul vashiga ketib turibdi deb botda hozir. Arziydigan nomer chiqarmikan? O'zi ham mashinaga tez tez bosib turgan paytda o'tib ketsa vashi alam qiladi. O'tiraveramiz keyin boshim deb yuborib. Ha. Ay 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 deb. Qani. Qani narman nomer ber. Ibi narman nomer chiqmayapti-ku. Vay mazgi. Uşta bir xırlık çıkıp olsa hem mazgi vay şey de zor olur deyken. Yo, reykin o 777 kız olmaz. Ben gel sazıyım amına kadar. Kettaroğu kız o de. Regionla kiçkin olarak o.
Yebanat bile şunca pul gitti attı bana geldi bile. Şunca pul, şunca pul bile. Kazak nomerli, Ukrayinski, Rus yakışı diye bak. Ya bu muydu ya bu mesut nomer. Vay bilin, sakın sen zeki dot git. Kitamız bilin mi? Ben gel, nomer kere yemez. Ben vahşi de punu tiki oradan aldı. 100 kan yana minus oldu. Tak dostlar, sizinle bilen kuduş. Fakka bilin mi? Inventarge basma geldim. Inventar uzun uzun basıp gitti bana. O, Musa'lı. Ben orada aldım da Musa'lı. Vay, mazze. Bettir boyunla. Mayla pakacın yerine soğum ile.